Alloh taolo ikkala xonadonni ham fayz, futuh, barakotga to'ldirsin. Bu nikohga sabab bo'layotgan 2 yoshga uzoq umr, baxt, saodat, bir nikoh bilan serfarzand holatda hayot kechirishlikni Alloh nasib aylasin. Biz suhbatni boshladik. Suhbatimizning mavzusi taklif bo'ldiki, shu ota-ona haqida gapirib bersangiz, ayniqsa otaga urg'u berib degandek taklif qilishdi. Dar haqiqat bu mavzu haqida har qancha gapirsak oz, har qancha eshitsak oz, har qancha o'qisak oz, har qancha yozsak oz. Mana gapirishlik bor, imom domlalar, hoji domlalar, qori domlalar gapiradi. Eshitishlik bor, mana eshityapsizlar. O'qishlik bor, ijtimoiy tarmoqda, gazetalarda, nimalarda mana o'qiladi. Lekin yozishlikchi. Kim ota yo onasi haqida kim yozgan? Yarim bet bo'lsa ham. Ona deb turib, onani mashaqqatlari, onani qiyinchiliklari, onani zahmatlari, homilador bo'lganlari, 9 oy ko'targanlari, to'lg'oq mashaqqatini totib, bechora o'lib qolay deb dodaladod qilib, oyog'imni ushayn dadasi, yelkamni ushayn dadasi, belimni ushayn dadasi o'lib qolaman deb dunyoga keltirganlari, kechalari turib oq sut berganlari, non ushaydigan qo'lida, ovqat ushaydigan qo'lida, salafan o'ramasdan, qog'oz o'ramasdan sassiq najosatini tozalaganlari, sovuq beshikni tebratib, charchaganda peshonasini qo'yib, uxlab qolib, tong otgungacha peshonasida beshikni chizig'i chiqib qolganlari, issiq demasdan, sovuq demasdan qo'llari qavarib ketsa ham, oyoq qo'li sovuqdan muzlab qolsa ham, qo'lidan teshak, ketmon, nina, angishoni tushmasdan maktabni polini, bog'chani polini, ishxonani pollarini artib bo'lsa ham bolasini voyaga yetkizgan zot ona bo'ladi deb kim onasi haqida yozgan? Mana shu yerda shuncha odam o'tiribmiz. Yozishni bilmasa, endi yozishni bilmasa desa, bechora maktabga ustuvoshlar olib berib, daftar, ruchka, qalamlar olib berib, popkalar olib berib, rag'batlantirib maktabda ham o'qitsa-yu, yarim bet bo'lsa ham yozmasa, mana aytamanki, otani, onani yuziga qaragan odam yig'laydi vijdonan. Hech qarab ko'rganmiz? Bir joyda shuni gapirsam, bir yigit aytadiki, ota-onam vafot etishganu, ma'ruzingizni eshitib, tasavvurimda xuddi deydi, hovlida ota-onam tirikka o'xshashdi deydi. Uyga borsam hovlida yo'q, ayvondagi o'xshashdi, ayvonga kirsam yo'q, dalizdagi o'xshashdi, dalizga kirsam yo'q, katta uydagi o'xshashdi, katta uyga kirsam yo'q, tashqi hovlidagi o'xshashdi, tashqi hovliga chiqsam, orqamdan xotinim chiqdi-da, dadasi, nimaga bezovta bo'lyapsiz? Nima bo'lyapti sizga? Nima oqtaryapsiz? Ota-onam ko'zimga ko'rindi. Desa, sog'inib qolibsiz-da, ko'rgiz kelibdi-da. Qaynatamdan qolgan liboslarni yuvib, taklab shpanirni orqasidagi toshchaga qo'yib qo'yganman. Yuvib, taklab shpanirni orqasidagi toshchaga qo'yib qo'yganman. Kirib ko'ring, ko'rgandek bo'lasiz. Hidlagandek bo'lasiz dedi. Bir hovuch oltin topib olganga o'xshab yugurib kirsam, shpanirni orqasida toshchada yo'q. Shpanirda qaradim, u tokcha, bu tokchani qarayasam dedi, qizim kirib qoldi. Dada, nima oqtaryapsiz? Ayting, topib beraman. Opoqiz bilan buvizdan qolgan liboslarni onangiz yuvib, taklab shpanirda orqasidagi tokchaga qo'yib qo'ygan ekanlar. Shuni oqtaryotgandim desa, dada, ilgari kuni uyimizda eski uvada rangi o'chgan narsalar nima qiladi deb tandirga olib chiqib yoqib yoribman dedi. Tizzamni yerga qo'yib rosa yig'ladim deydi. Robbim, shu otam, onam tirikligida ertaga ko'rolmay qolaman. Shuncha yil bo'pti vafot etganiga,
tushimda ham ko'rmayapman, tushimga ham kirishmayapti deb nima xato qildim, nima ayib qildim, qayta ko'ngillarini og'ritdim deb o'ylanaman. Tirikligida ko'rib to'yib olay deb to'yib olmagan ekanman. Endi liboslarini ko'rib olay desam, shu liboslarini ham olib qo'yibsan. Qarangki, tirikligida ko'rib olmagan ekanman to'yib, endi shu liboslarini ko'rib to'yib olay desam, shu liboslarini ham olib qo'yibsan. Ey Robbim, otam, onam tirikligida shu liboslarini hidlab, o'zlarini hidlab to'yib olay, ertaga hidlarini ham, izlarini ham topolmayman deb hidlab olmagan ekanman. Endi bo'lsa liboslarini hidlagandek bo'lay, to'yib olay desam, liboslarini ham olib qo'yibsan deb rosa yig'ladim deydi. Tong otdi-yu deydi, qabristonga borib, otammi, onammi qabriga qarab shunaqa yig'i keldi, rosa yig'ladim deydi. Nimaga desam, chunki shuncha bola boqib, shuncha qiz boqib, o'qimishli qilaman, hunarmand qilaman, nonini butun qilaman deb, tiyinini tiyinda, so'mini so'mda qilib, issiq demasdan, sovuq demasdan yo'l kirasiga pullarni berib, abetiga pullarni berib, kontraktlarini to'lab, bola o'qimishli bo'lganda, hunarmand bo'lganda, shu ota ona nima ko'rdi degan narsa xayolga keldi-yu deydi, rosa yig'ladim deydi. Qabrga bag'rimni qo'yib yig'ladim deydi. Qarang, qabrga bag'rimni qo'yib yig'ladim deydi. Ustoz Do'daxon desam, otani, onani yuziga emas, qabriga qarasa ham inson yig'laverar ekan deydi. Endi mana ko'zimizni oldiga keltiraylik. Hech otamiz haqida deb o'ylaganmiz. Ota kim? Ota bu bir kosa ovqatga qonni to'ysa ham kechasi-yu kunduzi dardi, g'ami, alami, tashvishi, ro'zg'or, bolam degan zot ota bo'ladi. Bir kosa ovqatga qonni to'yadi. Mana o'tirishibdi. Otalar bir kosa ovqatga qonni to'yadi, lekin tinmaydi. Tinmaydi. Ota kim desa, bitta joniga xotinni boqish kerak, o'g'ilni boqish kerak, qizni boqish kerak, o'g'ilni kiyintirish kerak, qizni kiyintirish kerak, o'g'ilni uylash kerak, o'g'ilga joy qilish kerak, qizga sep qilish kerak deb umrini, sog'lig'ini, kuchini, pulini farzandi uchun sarflagan zot ota bo'ladi. Ota kim desa, mana bunaqa to'yi bo'lib, nikohi o'qilib, onamizni uyga olib kelib, farzand ko'rishligi kechikkanda eng ko'p yig'laydigan ham ota bo'ladi, erkak bo'lib ham. Yig'laganda ham ko'zidan yoshini oqizib yig'laydi. Yig'laganda ham Xudoy taologa nola qilib yig'laydi. Shu yig'lagandagi ko'zidan oqqan yoshga arziydigan bola bo'lardikmi? Nima deb o'ylaysiz? Hech o'ylaganmisiz? Shu otam farzand so'rab yig'lagan, u qorni ochligidan yig'lamayapti, libosi yo'qligidan yig'lamayapti, maskani yo'qligidan, mashinasi yo'qligidan yig'lamayapti. Nimaga yig'layapti desa, siz u biz qora ko'z farzandni so'rab yig'layapti. Shu yig'layotgandagi ko'zidan oqqan yoshga arziydigan bola bo'lardimikin, ha? Nima deb o'ylaysiz? Ota kim desa, quruq qo'lini ko'tarib, Alloh taologa nola qilib, iltijo qilib, zorlanib farzand so'ragan ham ota bo'ladi. O'sha quruq qo'lini ko'tarib, Alloh taolodan farzand so'rayotganda qanaqa farzandni orzu qiluvdikin, qanaqa farzandni umid qiluvdikin, ha? Biz otamiz o'ylagandaqa, otamiz orzu qilgandaqa farzand bo'lardikmi? Chunki bir inson bir urug'da ekar ekan, urug'dan hosilni umid qiladi. Bir ko'chatda ekar ekan, undan mevani umid qiladi. Agar urug' yaxshi bo'lmasa, hosil yaxshi bo'lmasa, afsus qiladi, nadomat qiladi, pushaymon yeydi, aldandim deydi. Agar ko'chat yaxshi bo'lmasa, nordon,
achchiq, sho'r, mayda bo'lib qolsa aralab tashlaydi. Bolachi kechasi kunduzi peshonasida-da. Sizni bizni ko'rib nimadirkina? Shunaqa ham sho'r peshona bo'lamanmi? Shunaqa ham shum taqdiri bo'lamanmi deb yana bechora yig'lamadimikina? Afsus qilmadimikina? İçi satirilmadimikina? Turishimizni qarang. Otamiz jinni emasda, ko'rmasda, ko'ratda qanaqa bolani so'rovdikina? Biror marotaba otamizni muborak qo'lini ushlab, otajon, Alloh taolodan farzand so'rayotganingizda qanaqa farzand so'ragansiz? Qanaqa farzandni orzu qiluvdingiz? Men siz so'ragandaqa, orzu qilgandaqa farzand bo'lardimmi deb hech so'raganmizmi? Agar siz so'ragandaqa bola bo'lgan bo'lsam, Alloh rozi bo'lsin. Agar siz so'ragandaqa bola bo'lolmagan bo'lsam, meni kechiring deyilganmizmi? Qanaqa farzandni so'rovdikina? Ota kim desa, ota bu yig'ilariga ko'ra, nolalariga ko'ra, iltijolariga ko'ra, zorlanishliklariga ko'ra ayolida yangilik, xursandchilik alomati bilinganda eng xursand bo'ladigan ham otada. Ota bo'laman, ota deydi bechora. Ota kim desa, ayolini to'lg'og'i kechasi boshlangan bo'lsa, yumshoq bolishi to'shayda yotalmasdan shirin uyqusini xoram qilib doktorxonaning eshigini tagida yurib yo o'tirib chiqqan ham shu ota bo'ladi. Ota kim desa, ota bu 3 kunlik chaqaloqni ona banisadan olib kelib, otani qo'liga berib, dadasi qarang sizga o'xshaydi desa, xuddi o'zimga o'xshaydi degan ham ota bo'ladi. Ota kim desa, ota bu o'zi yemay yedirgan zot ota bo'ladi. Yemay yedirgan deganda sizu bizni uydagi yeygan nonlarimiz, yegan nonlarimiz, yegan ovqatlarimiz o'z-o'zidan kelgan deysizmi? Agar otamiz maishatparast bo'lganda o'shnaqa yeb, o'shnaqa nima bo'larmidi? Ha? Hech o'ylaganmisiz? Maishat qilgisi kelmaydimi otani, ha? Pul topyapti, lekin maishat qilmaydi. Nimaga? Otaga eng og'ir holat nima desa, farzandini non deb yig'lashligi. Shuning uchun boshiga nima ish kelsa qiladi. Nima ish kelsa qiladi. Biz bola bo'lib nima qilyapmiz? Ha? Biz bola bo'lib otamizga nima qilyapmiz? Otani qarayki, kechasi kunduzi bechora ishlab bo'lsa ham uyimizga nonni to'lg'izib qo'ygan ham otada. Ko'chada o'ynab kirsak nonimiz tayyor. To'pni tepib, cho'milib, sho'r bosib uyga kirsak ovqatimiz tayyor. Maza qilib yurganmiz. Endi otamiz katta bo'ldi-yu, biz katta bo'ldi-yu, qana qilib yediryapmiz. Nima deb o'ylaysiz? Qana qilib yediryapmiz. Otani topgani ro'zg'ormish, bolani topgani peshona terimish. Otani topgani nevarani pampersiga cho'r ketarmish, bolani topgani peshona terir, orzu havasga ham yetmasmish qarang. Otani qarangki, ba'zi bir otalar shashlikxonani ko'rmagan deysizmi? Shashlikni tutunini hidi kirmagan dimog'iga deysizmi? Hidlagan, yegisi kelgan, lekin ikkita shashlik yeb olmaydi. Mana so'rab ko'ring. Ikkita shashlik yeb olmaydi, o'ylanadi. Nimaga o'ylanadi? Shu ikkita shashlikni puliga qizimni kami bo'ladi, o'g'limni kami bo'ladi. Hech bo'lmasa shu ikkita shashlikni puliga uyga 4 ta non ko'tarib kirsam, bolalarim bilan maza qilib yeyman degan. Nasihat qiladi o'ziga, hali bolalarim katta bo'lsin. Yeganim oldimda, yemaganim ketimda degan ham shu ota bo'ladi. Katta bo'lmadikmi? Ne o'ylaysiz? Katta bo'lmadikmi? Hech bo'lmasa haftada bir marotaba yo bir oyda bir marotaba bir shiq shashlik yegizaldikmi? Yo'q desa yo'q hammasda. Bir kun masjidda o'tirsam, bir xola kelibdilar. Yig'layaptilar. Xola nima yig'layapsiz desam, bolam
uyda kasal bo'lib yotgandan banisada kasal bo'lib yotgan yaxshi ekan deydi. Nimaga desam, uyda kasal bo'lib yotsangiz, o'g'lilaringiz, qizlaringiz yaxshimisiz, yaxshi bo'lib qolsiz, yaxshi bo'lib qolasiz deb ketaverar ekan. Banisada kasal bo'lib yotsangiz, shashlik, somsa ko'tarib kelishar ekan deydi. Bechorani yegisi kelar ekanda. Mana o'zingiz ayting. Mana yosh kattalar o'tiribdi. Dadamiz, onamiz uyda kasal bo'lsa, bir shiq shashlik olib kelganmizmi? To'rtta emas, bir dona. Yo bir jup papaq somsa olib kelganmizmi? Yo'q desa yo'q emasdi. Yana bitta maqolni shovagamiz. Nimamish? Otani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli dalada yurilaveradida. Otamizni yegisi kelgan narsani yegizalganmikin biz? Qiyomat kuniga borganda sanlarni yoshligingda yegizgan edi, ichkizgan edi. Hali bolalarim katta bo'lsa deb umid qilgan edi-yu, sanlarmisan bolalar? Ha, qara otangni orzusi, qara otangni umidini yegizishganmisan desa nima deymiz? Uylanishga uylanib, bolalarni katta qilib, pataha bering deb chiqib ketganimiz, ukamizga qoldirib chiqib ketganimiz. Shularni ko'rsatilsa, ota kim desa, o'zi yemay yedirgan, o'zi kiymay kiydirgan zot ota bo'ladi. Otalarni qarangki, bitta joniga bozorga olib borib, bayramga, hayitga, maktabga ustuvor qilib berganini eslasizmi? Qatorlashtirib bitta do'konga kirib, bittasiga kam, bittasiga kam, bittasiga kam qilib bitta joniga. Ayniqsa rangiga, chokiga qarab, ko'yniga qarab qilib berganlarni ham eslalamizmi? Ayniqsa soch taraydigan bo'lib qolgan vaqtimizda o'rtag'im kiygandan olib bering deb turib olganimizni ham eslalasizmi? Bechora puli yetarmikin, yetmasmikin deb o'ylaganmizmi? Bizni kuyov bolaga o'xshatib kiyintirib qo'ygan otamizni yo onamizni libosiga qaraganmizmi? O'zi qanaqa kiyinib, bizni qanaqa kiyintirgan? Bechora puli yetarini ko'rsatib, bolam bu safar buni kiyib tur desa, yo'q, o'zingiz kiyin deb teskari qarab yurganimizda orqamizdan kelib yelkamizni silab, boshimizni silab, o'ziga bitta paypaq ham olmasdan olib berganini ham eslalamizmi? Shu ota, shu ona katta bo'ldi-yu, yilda bir marotaba bosh oyoq ustivosh qilib beralyapmizmi? Bosh oyoq ustivosh ekan, qishda sovuq deb paypaq ham olib berganimiz yo'q. Mana so'rab ko'ring. Qishda muzlamasida, qattiq sovug'ida do'konda yo bozordan yaxshi issiq paypaqni olib kelib, eski kiyib yurgan paypaqini yechib kigizib qo'yalganmizmi? Ota oyog'i so'qatgandirdi. Bitta paypaq. Ha, bitta paypaq. Yo'q desa yo'q emasda. Otamiz jinni emas, ko'rmas. Nimaga bunaqa deyapsiz desiz, ha bolamizga qilganimizni, bolamizga kiyintirganimizni, bolamizni yaltiratib qo'yganimizni ko'rib, ha bolama, dediz chakki masu ha? Rangiga, chokiga qilib yaltillatib qo'yibsiz-u, shu dadangizga bitta paypaq ham olib kelmabsiz deb ichi sitirilmadimikin ha? Hech kim yo'q joyga kirib olib, bechorani ko'nglida, insonda u ham ko'ngil degan narsasi borda, yig'lamadimikin ha? Nima deb o'ylaysiz? Bir yilda bir marotaba bosh oyoq ustivosh sovuqda bitta paypaq deyapmiz-u, kapanini ham qilib berganimiz yo'q. Mana so'rab ko'ring. Yana yuzi siq, birovga, "Ey, nimanga katta ketasan? Nimanga katta gapirasan?" O'zi otangni, onangni kapanini qilib berganmisan deguvchi yo'q. Bechora 1000 so'm, 2000 so'm qilib, pensiyasidan oshirib, tishini kavagida saqlab, kapanini qilib, neydi, angishoniydi, sovuniydi qilib, yug'uchini puli, qabristonni puli, o'lim tigim deb durraga tugib, tokchaga qo'yib, qo'ni-qo'shnilarning orasida o'lim tigim to'liq bo'ldi desa, ertamasmi desa, tasbih aytib turadi degan ham shu ota-ona bo'ladi. U xotirjam bo'lyapti. Nimaga? Shuncha bolamni o'qimishli qilaman deb tiyinda, so'mda qilib, yo'l kirasiga, abetiga pullarni berib, kontraktini to'lab, bola o'qimishli bo'lganda, hunarmand qilaman, nonini butun qilaman deb, bola hunarmand bo'lib, noni butun bo'lganda, yilda bir marotaba
bosh oyog'i ustivosh qilib bermagan bu bolalar ertaga o'laydigan bo'lsam shu kapanim ham sansala mansala bo'lmasin deb bechora kapanini qilib qo'ysa, maqtanchoqligimizni qarang, otamni qarang, otamni kapanini ham qilib qo'ygan ekan deb qiladi. Siz u bizdaqa bolasi bo'lib turib, o'zini ustivoshini o'zi qilgan bo'lsa, yaxshi ham pensiyasi bor ekan deyman, qarang. Bechora pensiyasiga yeydi, pensiyasiga kiyadi, pensiyasiga o'lib ketadi. Shuni so'rovmidiki, hali yo yig'lab farzand so'rayotganda, quruq qo'lini ko'tarib duo qilayotganda shunaqa bolani so'rovdimikin, nima deb o'ylaysiz? Yana patag'achi kelsa, patag'achini yelkasiga boshimizni qo'yib, otam nima ko'rdi, otam nima ko'rdi? Ko'rsasak ko'radimi? Ko'rsasak ko'radimi? Ko'rsatmasak nimani ko'radi? Iynasini ko'radi. Ukaga tashab chiqib ketgan bo'lsa, ota-onani ham tashab, haftada bir marotaba qora salafaga 4 ta nonni ko'tarib, yo'lda o'rtasida kelsak, hozir bir xabar olaylik deb. Shuni so'rovmidiki, bechora ota-ona xotirjam bo'lar ekan, nimaga desa, ertaga o'lsam topayotgan qilsin, paloni qilsin, pistoni qilsin, uyda qolgan qilsin, katta qilsin, kichik qilsin deb sansala mansala bo'lib, qo'ni qo'shnini orasida o'ligim sarg'aymasin deb qilib qo'ysa, faxrlanishimizni qarang. Bir o'ylab ko'ring, vijdonan bola bo'lib oxirgi libosini qilib bermabmiz. Bola bo'lib, qarang, bola bo'lib qabrda kiyib yotadigan libosini qilib bermabmiz. Bola bo'lib Xudoning huzuriga boradigan libosini qilib bermabmiz. Shuni so'rovmidikin, shuni o'ylovdimikin, ota kim desa, ota bu yig'lasada yig'laganini farzandiga ko'rsatolmagan ham ota bo'ladi. Mana shu yerda shuncha odam turgan bo'lsa, kim otasini yig'laganini ko'rgan? Yig'laydi. Nimaga desa, bola ko'pgina bolani boqib katta qilish ham oson emas-da. Topolmagan kunlarichi. Ertaga bayram ekan, hayit ekan. Hamma bolasini bozorga olib boryapti ekan, men olib bora olmas ekanman deb kechalari uyqusi qochganichi. Endi u katta bo'lganda-chi, olib beralyapmizmi? Bechora 3 yillik ustivoshni kiyatda, hancha bo'laveradi deydi. Ona bechora rangiga ham qaramaydi, ishonasizmi? Rangiga ham qaramaydi. Libos bo'lsa bo'ldi. Ona bechora halak, dadasi qudalik bo'ldingiz, kuyovlik bo'ldingiz, kelinlik bo'ldingiz, mehmondorchiliklarga boryapsiz, birorta libos olib oling desa, kim kuyov qiladi deydi. Ana uyim to'la ustivosh, ana uyim to'la nima? Uvol, isrof deydi. Siz o bizni yoshligimizda qanaqa kiyingan, o'ylab ko'ring. Siz o bizni qanaqa kiyintirgan, aytalasizmi? Men otamni libosini kiyib ko'chaga chiqalaman deyalasizmi? Lekin uyatadi bola. Lekin sizni bizni uyatli kiyim kiygizmaganda ota-onamiz. Nima haqqimiz bor endi ular katta bo'lganda o'zimiz kiymaydigan libosni kiygizishlikka? Qaytar dunyo. Qarang, qaytar dunyo. Hamma narsa qaytar ekan. Al-qasosu minal haq. Qasos Allohdan. Biz uni noto'g'ri talqin qilar ekanmiz-da. Bir odamga zulm qilib qo'ysa, o'sha zulm qilingan odam zulm qilgan odamdan qasdini olish haq bo'lib qoldirgan. Yo'q, haq degani Alloh ekan. Mansur Halloj degan zot anal haq, men haqman deganliklari uchun Xudoman deyapti deb dorga osvorishgan ekan. Qasos kimdan desa Allohdan ekan. Bir joyda shuni bir professor katta nimada gapirsam, bir professor yolg'iz qolib bir gaplashaylik dedilar. Xo'p deb yig'lab turib aytib berdilar-da, men yoshligimda juda ham boy odamni farzandi bo'lganman dedilar. Maktabga borayotganimda dadamni puli ko'pligidan kunda 1 so'm sug'urardim deydi. Kunda 1 so'm sug'urardim. Dadam bilmaslar. 2 kunda bir so'm berarlar. Endi 1 so'mni qanaqa quvvati bor desangiz, 15 tiyinga uchilishlarda yotoqxonasida turgan общежит deyiladi. O'shani oshxonasida talabalar qonni to'yadi 15 tiyinga.
tashqaridagilar 25 tiyindan 35 tiyingacha o'rga qonni to'yadi. Bitta yana narsa qo'ysa 50 tiyin bo'ladi. 1 so'mga kishini qonni kekirib yuboradigan darajada to'yadi. 1 so'mga. Gugut 1 tiyin. 1 so'mga 13 ta non beradi. Tasavvur qilyapsizmi? 1 so'mga 13 ta novvoy non beradi. Shu paytda kunda 1 so'm olar ekan. Dadasi 2 so'm yana 2 kun o'tib 1 so'm berar ekan. Dadam bilmasdilar, pul ko'p. 3-4-sinfga borganda 3 so'mlik pul sug'urardim. 6-7ga borganda 5 so'mlik. Maktabda bitirish nimasida 10 so'm deydi. Kollejda o'qiyotganimda 10 so'm sug'uraman, kunda 10 so'm beradilar deydi. O'qishni bitirdim. Oliy o'qishga kirdim. Magistratura, bakalavr, magistratura deydi. Aspirantura, doktorantura, mana professor, doktor bo'ldim deydi. Uylandim, farzand ko'rdim, ota-onam o'lib ketishdi. O'g'limni uyladimu, o'g'lim farzand ko'rganda deydi bir kun shu bolalarim men qilgan ishni qilmasin deb uyga sefti qilib, xotinga ham kalitni bermayman deydi. Nimaga? Menda qaytsin shu o'g'irlik. Bolalarimga, nabiralarimga o'tmasin deb qulublab yuraman deydi. Biror so'm aqabaqa ketgan yo'q deydi. Vaqtlar o'tib bir kun uyda o'tirsam, pensiyaga chiqib, uyda o'tirsam deydi, eshik taqillab qoldi. Chiqsam 4 ta odam turibdi. Falonchi tog'a, hoji tog'a sizmisiz? Ha? Falonchi siz o'g'lingizmi? Ha? Men mashina purishman. O'g'lingiz mendan muncha mashina olib sotib yubordi. Men pul purishman. O'g'lingiz mendan muncha pul olib ketib qoldi. Men tilla purishman. O'g'lingiz mendan muncha tilla olib ketib qoldi. Shunga pulimizni hammamizgini aytmoqlik $500,000 ekan. Shuni bersangiz, o'g'lingizni topolmayapmiz, bekib oldi debdi. Haqiqatda uydan o'g'lim podvalga tushib olib chiqmay qoldi deydi. Podvalam endi uyga o'xshagan deydi. O'g'limni chaqirdim, chiqdi, mehmonxonaga kirdi. Ularni ko'rib hayron. Tanisimi bolam bularni? Ha, taniyman. Bulardan bittasidan mashina olganman, bittasidan tilla olganman, bittasidan pul olganman, bittasidan uy olganman. Hammasidan narsa olib adin ekspertga tikuvdim. Yutqizib qo'ydim. Shunga berolmay bekin oluvdim. Desa, bolalarim ertaga kelinglar, xuftondan keyin beraman sizlar pullaringni deb chiqarib yordimda rosa yig'ladim deydi. Ertasiga deydi, Chorvoqda dacham bor edi. 5-6 ta dachalarim bor. Bittasini sotuvdim. $500,000 pul bo'ldi deydi. Qolgani ham bo'ldi-yu, shu $500,000 ajratib deydi. Xuftondan keyin kelishuvdi, berishga berib yordim-u, rosa yig'ladim. Ey Robbim, men otamdan 1 so'm, 3 so'm, 5 so'm, 10 so'm qilib sug'urganimni bir kunda sug'urib qo'yding, ey Robbim. Qanday ham qasoskor zotsan deb. Siz biz otamizga nima qilayotgan bo'lsak, ertaga farzandimizdan ham o'shani ko'ramiz. Shuning uchun aytadilarki, farzand hikoya yozadi, u hikoyani ertasiga o'g'li o'qib beradi. Agar yaxshi hikoya yozgan bo'lsa, xursand bo'ladi. Yomon hikoya yozsa-chi desa, ota xafa bo'ladi-da bola. Nimaga desa, yomon hikoyani o'zi yozgan, o'g'li o'qib beryapti, xolos-da. Alloh taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin. Hammalarimizni Alloh rushdi hidoyatda qilsin, iymonlarimizni Alloh salomat aylasin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika.